bu juda ham ta'sirli, juda ham menga ma'qul istoriya. Men xohlardim, shtobi hammalaringda mana shunday situatsiya bo'lishini, i bu juda ham polezno. Bitta narsani his qildim, agar shuni o'zim eplamaganimda universitetni aniq bitira olmasdim dedi. Da. O'shaqlarida boshida qiyin bo'ldi haqiqatan. Haqiqatan men o'yladim, o'tkiragan meni tashab qo'ydi deb o'yladim. Da, men o'zim qo'rqqanman da hozir. Endi ayollarim qaltirayapti meni. Yo dedim, bo'lmaydi dedim. Oh dedim, rus qizlari ancha odobli bo'larkan dedim ichimda. Bir hafta o'tdi, bittasi bilan quchoqlashib yurishyapti. Men xursand bo'ldim, shu Rossiyaga kelib, student bo'lib, ruscha gapirib, ruslardan qarsak oldim birinchi marta. Kimdir hali ham o'ylanayotgan bo'lsa, men maslahatim gazni bosish kerak. Assalomu alaykum aziz obunachilar. Bizning o'quv markazida 15-noyabrgacha universitetlarga nabor ketyapti. Agar kim xolagacha o'qishga kirmoqchi bo'lsa, dokument topshirmoqchi bo'lsa, bir yil yo'qotmayman, harakat qilib shu yil ilinaman degan bo'lsa, marhamat o'sha telefonlarga murojaat qilinglar, bizda hali ham qabul bor. Rahmat. Assalomu alaykum aziz obunachilar, kanalimiz muxlislari, yurtdoshlar. Hammalaringni ko'rib turganimdan xursandman. Bugungi videomiz darslik yoki biror xil yangilik bo'lmaydi. Bugun bitta kichkinagina qisqa istoriyani, ya'ni bitta hikoyani aytib bermoqchiman. Shu o'zimizni bolalarni ichida o'qishga kirganlarni hayotida bo'lgan situatsiya. Bu video именно shu byudjetga kirgan bir ikkita ukalarimiz haqida. Moskvada mana bitta ukam bor. Abdurasulov Abdurahimjon. Endi hammalaring mana ukalarim, no men Abdurahimjon. Boshqacha bo'laman, unga hurmatim boshqacha, u ukam mana. I Peterda yana bitta ukam bor, Quvonchbek. Quvonchbek o'zi bizning komanda bilan birga ishlayapti, bizga yordami tegyapti. Daraja Quvonchbek o'zi uga-uka qoldi. Quvonchbek o'zi uyda mehmon ham bo'ldi. В общем, men xursandman unday ukalar bilan tanishganimda i unaqa ukalar atrofimda ko'payaversin. Bu juda ham ta'sirli, juda ham menga ma'qul istoriya. Men xohlardim, shtobi hammalaringda mana shunday situatsiya bo'lishini, i bu juda ham polezno. Вообще, yaxshilab o'tirib joylashib olinglar, istoriya uzun, bolalarning ham fikrini eshitasizlar, hozir o'qishga kirgan bolalarni i shularning gaplarini ham eshitib, o'zlaringa oxirida xulosa qilib olasizlar. Videoni ko'rishingdan oldin bitta like bosib qo'yinglar, videoni boshladik. Payaqiling. Assalomu alaykum. Center o'quv markazi obunachilari. Men Abdurahim Abdurasulov, Andijon viloyati Asaka tumanida tug'ilganman 2000-yilda. Hozir Rossiya transport universiteti logistika bo'limida o'qiyapman, 1-kursman. 2019-yilga muvaffaqiyatsiz urinishlardan keyin O'zbekistonda Moskvaga ishlash uchun keldim. Уже Rossiyaga kelgan odamda bo'ladi qiyinchilik, til bilan muammolar boshlandi. Ну, YouTube'dan o'zimga bir qanaqadir nimalar istajni boshladim, darslar. App Center o'quv markazining YouTube'dagi darslarini ko'rdim, Sitoropan darslarini. Tushunib yetdim, shu men borib o'qishim kerak, o'rganishim kerak, Sitoropan darsida aniq qatnashaman deb o'zimga maqsad qo'ydim. Lekin oson bo'lmadi. Ancha vaqt o'tib ketdi-yu, har qalay baribir ko'chib keldim shaharga, Moskva shahriga. Sitoropan darslarida qatnashni boshladim. Abdurahimjon bilan yetti aprel yoki may oyida gaplashdik. May oyida o'qishga kiraman, rus tilini o'rganaman deb keldi oldimga. Uzoq gaplashdik o'tirib, o'shanda men tushunib yetdim, shu bola haqiqatan ushlangan narsasini oxiriga olib boradi. Ya'ni aytilgan gapni qiladi, o'zi aytib va'da qilgan narsani ustidan chiqadi. Rus tiliga ham darslariga kech qolmasdi. Birorta darsni qo'yib yormadi ham kurs paytida. O'qituvchilardan so'radim, qanday o'zgarishi yoki harakati, uy vazifalarini bajarishi. O'qituvchilar aytdi, shu darslarda ham o'zini aktivni tutadi. Keyin kunlardan bir kun o'tirib uzoq gaplashdik, shunda men tushunib yetdimki, bu bola ochni o'qish kerak. Men juda ham shu bolani ochni o'qishini xohladim. Keyin menga taklif qildim. Uka, yaxshi tayyorlan, yaxshi o'qigan, ruschani o'rgan, men seni byudjetga kirishga yordam beraman. Bu yerga kelganimda O'tkir aka aytdiki, sen dedi, uje student dedi. Sen dedi, hech o'ylanma dedi. Hamma sharoitni qilib berdi. Dokumentlar kerakli dokumentlarni olib kelib berdim. O'zlari hamma yo'lni qildi. Men bu vaqtda strokada ishlab yurdim. Men bu yerga qishda kelardim.
birinchi kelganim qishda keldim. O'shunda aytdi, sen dedi, uje student dedi. Ishonmadim lekin. O'tkirganga ishonmadim, o'zimga ham ishonmadim. Lekin baribir harakat to'xtatganim yo'q. Kelishda davom etdim. Hamma strokada masalan 8dan 8 gacha ishlaymiz, uyga ketadi. A men kursga kelaman 8 yarimdan 10 gacha. Uyga borganimcha 12 1 bo'lib ketadi. Nu harakat to'xtatib qo'ymadim, harakat qildim. Men ham lekin soha tanlash juda qiyin bo'ldi menga. Soha tanlashda hech kimdan maslahat olmadim, lekin O'tkir aka har xil variantlarni berdi menga, oxir bittasini tanladim. Shunday situatsiya bo'ldi, shu o'qishni davom ettirishni boshladi. Abdurahimjon bizni kurslarda, kurslardan yaxshi tayyorlanishni boshladi, dokumentlarni olib kelib topshirdi. I oradan bu adashmasam ketdi, may oyini oxiri iyunni boshi. Vot iyun oyidan avgust oyigacha qarab Abdurahimjon biror marta ham telefon ham qilmadi yoki biror marta kursda, sinfda, koridorda yoki mana ofisda ko'rib qolgan payti, "O'tkir aka, o'qishim nima bo'libdi? Men kiramanmi bu yil? Byudjet bo'ladi yoki kontraktga kiraman, qanday bo'ladi?" deb biror marta so'ramadi. Bilasizlarmi, shunday moment bo'lardi, bir-birimizga ko'zimiz tushadi yoki ko'rib qolamiz, so'rashamiz. Bir nimani so'ragisi bor, men bilaman bir nimani so'rashini, u ham gap boshlamaydi, men ham gap boshlamayman. Yaxshimisan, yaxshimisan, durustmisan, durustmisan, o'tib ketamiz ishimiz bilan. Imtihon sanalarini chiqarib berdi. 27-iyunda imtihon topshirdim. 2-avgust kuni javobi chiqdi. Keyin menga уже universitetdan ruxsat kelgandan keyin byudjetga kirdi Abdurahimjon deb kelgandan keyin men Abdurahimjonga atab post qo'ydim. Instagramda islaringda bo'lsa, mana hozir ekranda qaytadir chiqdi. Islaringda bo'lsa, u maymun bilan. Aka, o'qishim nima bo'ldi deb islaringda bo'lsa. Aka, o'qishim nima bo'ldi? Byudjetga kirding, aka. Вот именно ещё пост Abdurahimjonga bağışlangan. Men bitta narsaga xursand bo'ldim. 2-avgust kuni onamning tug'ilgan kuni edi. O'zbekistonga telefon qildimda, ona dedim, "Ha, men student bo'ldim." deganimda juda katta xursandchilik bo'ldi uyda. Munosib sovg'a ham bo'ldi. Men juda ham xursand, o'sha qilgan aytaylik plan yoki qilgan orzu, qo'ygan maqsad erishildi, shu narsa amalga oshdi. U ham mana universitet ham hamma davolin. Abdurahimjonning ota-onasi ham katta rahmatlarga shu bolaning tarbiyasiga. Universitetga keldim. Birinchi kun hech kimni tanimayman. Darslar boshlandi. Bir domla kirdi. Jivko Yanif oti. Inostran domla ekan. Juda qattiq, o'ta qattiq domla ustoz. Vitamin nima bo'ldiki, jurnalda meni familiyam Abdurasulovligi uchun birinchidan ham meni turgizib, tur dedi, o'zingni tanishtir gruppaga dedi. Chiqdim. Rus tilini o'rganishni boshlaganimdan beri har hafta o'zimni tanishtirishni o'rganaman. Yaxshi gapirdim, tushuntirdim. Bu yerda birinchi savol o'zing haqingda, ikkinchi savol nimaga Rutmitni tanlading? Uchinchi savol nimalarni yaxshi ko'rasan? To'rtinchi savol meni ko'rganda nimani his qilding dedi o'qituvchi. Men uni ko'rib juda qo'rqib ketdim lekin. Aytdim, o'zim O'zbekistondanman, Andijondanman dedim. O'zbekchani, ruschani yaxshi bilmayman hali. Agar gapirsam, xato gapirsam men to'g'ri tushunasizlar dedim. Hammasi uchun guruhda bitta men o'zbek. O'qituvchini birinchi ko'rganda nimani his qilding dedi. Prayam qo'rqib ketdim, oyog'im qaltirab ketdi dedi. Keyin yaxshi o'tir dedi. O'tiryapsan, bir qiz turib, qarsak chosak maylimi dedi. To'da u aytdi mayli dedi. Men xursand bo'ldim, shu Rossiyaga kelib, student bo'lib, ruscha gapirib, ruslardan qarsak oldim birinchi marta. Odamga boshqacha ta'sir qilar ekan. Bitta narsa bo'lardi. Strokada ishlab yurganimda tushunib yetdim, nima buna qilib yashab bo'lmaydi. U
dal o'zimni hayotim unaqa tasavvur qilish men qo'limdan kelmadi, chunki ishlab yurgan odamlar bor, 60 65 ga kirgan katta odamlar uje. Lekin boshqa varianti yo'q ularda. İşlashga majbur. Lekin u strokadagi ish qishda sovuqda menga daha og'irlik qiladi. Men qiynalib ketaman, yosh bo'lsam, endi 21 ga kirdim. Shunda tushunib yetdim, agar kimdir hali ham o'ylanayotgan bo'lsa, men maslahatim gazni bosish kerak. И тут bitta narsa, bitta momentda men lekin bitta narsaga qaror qildim. Xudoga shukr qilaman, shu u bola to'g'ri tushundi. Ya'ni universitetda o'qish boshlangandan keyin, uje universitetga biz kirding deb tabrikladik. Ofisga keldi, ofisga kelganda ham aytdim, nima ishlar bo'lishini dalishib tushuntirdik. No, uje o'qish boshlanish, universitetga qatnash payti kelayotgan paytga yaqinlashganda men o'zim olib qochdim. To'g'ri, men spetsialni o'zimdan uzoqlashtirdim bola. O'zimni tortdim. Borasan, ko'rasan, mana mashita adres так поверхностная информация набердим, то есть оз информация бердим, борасан, қиласан, кўрасан, тамом. Мен биламан, Абдурахимжон бир ғалати бўлиб қолди менга қараб, и бир хил вайтларда телефон ҳам қиларди, сўрарди: "Ака, бу нима бўлади, бу нима бўлади?" Телефонда ҳам қисқа жавоб бериб, гап калта қилиб, секин ўзим чекка тортардим. Киргандан кейин, имтиҳон тугагандан кейин, уже бюджетга приказ чиққандан кейин, мен уже всё кирдингиз деб хабар бердик сизга, тўғрими? Ичингизда? Shunda bolalarga men aytdim ki, tashab qo'yinglar o'zini dedim-da. Men o'zim ham tashab qo'ydim sizni. Ha. Men uni sezdim. Da, bor i qochdim ham, o'zimni chekkaga tortdim. Ha. Men realni bilaman, shunda ichkarida sizni biladi. Sveta ham, Yelena Ivanovna ham, yani ham hammasi taniydi, biladi, shu siz bittingizda byudjetnik. O'z yo'lini topa oladi, tashab qo'ydim. Mashinada qanaqa his-tuyg'u ashushenie bo'ldi. Shuncha deb aqldim, baqa yordam bermayapti. Yo'q, u kerak. Yolg'onchi ekan degan nima bo'ldimi? Yashashni boshida. Da. Aha. Daje afsuslangan joyman bu. Qachon siz aytdingiz dokumentlarni olib universitetga boring deganingizdan keyin olib bordim-da, qaysi xonaligini topolmadim daje. 1302 xonani topolmadim. Universitet aylanib chiqdim. Lekin borgan peshanada turgan ekan. O'sha topolmaganimda juda o'ylandim, keyin bitta narsani his qildim, agar shuni o'zim eplamaganimda universitetni aniq bitira olmasdim dedi. Da. Bu qiyin narsa emas ekan. Dokumentni olib kirib, qo'liga berish yotoqxonaga bu qiyin narsa emas ekan. Lekin men buhum yetmadi boshida. Shu narsaga keyin tushunib yetdim, lekin nimaga siz unaqa qilganingizni, nimaga mendan uzoqlashganingizni sezdim o'shunda. 100% men sezildi. İşte muomala o'zgardi, boshqa men o'yladimki, bo'ldi endi ish bitgandan keyin meni tashab qo'ydi deb o'yladim. Lekin baborga qaytish yo'q. Deb o'zimga motivatsiya berib bordim, ayi tushundim oxirida. Da. Men u agar shu narsani o'zim eplamasam, o'zim borib qilmasam, o'zim ko'zim bilan ko'rib, o'zim kirishmasam, bog'cha bolasi emasmanki, qo'limdan yetalab olib kelib qo'ysa degan narsa bo'ldi keyin. Ha. Maktabga birinchi sinfga biz ota-onalik tarab bo'lganda, ha, qo'limizdan ushlab, bitta qo'lda gul ko'tarib. No, universitetga ne tak. Poytomu men o'sha bu yildan pozitsiyam shunda. Eng xalqimga ko'rishlarni tap-tap hal qilib, hammani o'zini yagona yuborish. To'g'risi, har kim mustaqil bo'lish kerak. Har kim o'zi hal qilish kerak. Har kim qilayotgan ishini o'zi ishlab qolib, to'g'risi, har kurs davomida, semestr davomida xonalarga kirib chiqasizda, bu ish bo'lingiz, ishingiz tushadi. Poytom siz должны сам это делать. O'shaqlarida boshida qiyin bo'ldi haqiqatan. Haqiqatan men o'yladim, o'tkiraga meni tashab qo'ydi deb o'yladim. Lekin to'g'ri qilgan ekan. Hozir o'sha xonalarga bemalol kiramanda. Ha, juda erkinman, o'zim tanishganman. Men sizga buning bitta kichkina maslahatim, O'zbekistonga borib kelganda uydagilar, там, biror qarindoshlar, ishga kutadi. Oq, payiz, там, qurut, там, не знаю, yang'oq, там, asal, kam-kam. Kuratorga yoki там kafedrada birga qiyin fan o'qituvchilariga bayramlarda просто так tabriklab, istagan tushib qolish kerak. Тут я домой летал, и тут принёс вам гостинцы, короче, угощайтесь. Это вам с праздником, там, 8 марта, 23 февраля. Kamgina e'tibor qaratsang, zachot imtihonda shu bilmay tam daming kimga tushib qolsa, uchini qo'yib chiqarib yuboradi. Shu narsaga o'rgatadi. Выстраивание отношений постоянно.
yaxshi muomalada o'tirasan. Universitet tugagandan keyin hayot ko'rganingdan keyin hayotda ham shunaqa odamlar bo'ladi. Tashvishlanib yuraysan, tasbalarni, tasdan filmasi kimdir, bu tasdan biror katta vrach. Tushunasan? Yo'q. Ko'rishmaysan, no sen bilasan, qachondir ishing tushib qolishi mumkin. Hayotda ham hozir bor-da, masalan, 6 oy itoy gaplashmayman, bilaman tug'ilgan kuni qachon, napominalni kelar, borib tabriklab, albatta tug'ilgan kuningizni ketaman. И ман любое время телефон қилиб бир нарса илтимос қилсам, шу иши бўйича. Оддига ишни кетади. Ну ман кеда, а, ўқир яхшимсан, гап йўқ, нима вопрос келди. Бу нарсани нима қилдим? Иложи борча ҳаммасини туғилган кунни ўрганиб чиқдим, қайси бири биринчи келади, уже сентябр ойида. А 18-сентябр бир бола туғилган кун экан, бордим, табрикладим уни. Табрикласам, раҳмат, раҳмат. Эртасига ўша бола menga o'zbekcha salom berdi. Shuni borsam assalomu alaykum. So'r aloqalar o'sha bilan tiklanib ketarkan. No, endi qaraylikki, hozir mana mana shu videomning oxirida Abdurahimjonning ham fikrlarini eshitib ko'rasizlar. Endi bu narsani ko'rsatishdan yoki bu narsani olib chiqishdan maqsad biz qilayotgan ish to'g'ri yoki noto'g'ri, biz ketayotgan yo'l yoki biz qilay harakat qilayotgan joy yoki mana shunday bolalar mashhurlarga kirib, mana shunday tasavvur olishi hammalaringiz bilan prosta ulashishga qaror qildik xolos. Biz bundan tam yaxshi tomonini, yomon tomonini qidirish yoki tam qandaydir kritika qilish keragi yo'q, prosta bilinglar va ko'ringlar. Rossiyada o'qisa bo'ladi, o'qishga kirgan bolalarning oldingi yoki kirgandan keyingi fikrini prosta eshitib ko'ringlar. O'zlaringizga mo'jiz foydasi tegadi. Dushanba, seshanba dars, chorshanba dam, payshanba, juma dars, yana dam 2 kun. Bu misol uchun har qanday sharoitda o'qishni eplab kelsa bo'ladi. Men o'zim tushunib yetdim shu narsani. U bemalol 2-chi, 3-chi kursni ham bitirib, men o'qish tugatishga imkoniyat bor. 100%. Paqa kallani tiqmaydi, hech kim uni bilmaydi ham, sezmaydi ham, va tasavvur ham qilolmaydi. Hamma o'ylaydi, shu qo'shni uyda o'qish nevozmoshda. Ha, men o'zim ko'kkanmanda hozir. Siz masalan menga aytib shunaqa ruhlantirmaganingizda men hozir ham ishlab yurgan bularni strokada. Strokada ishlashga всегда успеш. Да. Hayotingda любое время, bor-ku, любой секунда, любой вақтда strokada o'rib kirib olish, chang tup qoqishaqa. Всегда успеш. Бу вариант hech qachon qochib ketmaydi. Но mana bu variant qochib ketadi. Да. Gruppada nechta odam bor? 33 ta rus. Hammasi. Hammasi rus. Bitta rus. Bitta men o'zbek. Yaxshimi? Men o'yladimki, menga qiyin bo'ladi deb o'yladim shu tomondan, lekin borib ko'rib gaplashgandan keyin rus bolalar qandaydir bizda qamas, masalan, borib gapirsangiz, doim yordam berishga harakat qiladi. Shunaqa o'rtoqlarim bor. Aytaylik, menga aytadiki, sen agar nimadir tushunmayotgan bo'lsang, menga aytdi, men borib o'qituvchidan so'ra beraman, senga keyin o'zim kengroq qilib tushuntiraman deydi. Bu juda katta odamga ta'sir qilar ekan, motivatsiya bo'lar ekan. Xursand bo'laman. Ular boshqacha. Ular boshqacha ekan, misol bizdek emas. Men bilmadim O'zbekistonda qanchalik u, lekin juda katta yordam qilishadi. Aytaylik borib so'rayman bu narsani, aytishadi. O'qituvchilar ham kerak bo'lsa, bitta o'quvchilar emas, guruhdoshlar emas, o'qituvchilar ham hammasi yordam beradi. Daje bitta nima bo'ldi? Time management degan dars bor. O'qituvchi rus tilida chiroyli gapirishni o'rgatadi studentlarga. Nima dedi? Menga aytdiki, hammaga nima berdi? Nazorat ishi. Daje o'zi yozish kerak ruschada. Men yoza olmayman uni hozircha. U aytdiki, sen dedi, Amir Temur tanla dedi. Amir Temur haqida Temurlang deyapti. Temurlang haqida bizga informatsiya olibki, gruppaga aytdi, chiroyli qilib. Menda shunaqa vazmojnost endi. Amir Temur haqida ruschada gapirib, shu odamni guruhdoshlarimga tanishtirish imkoniyati bor. Men unga juda qattiq tayyorlanyapman hozir. Qo'limdan keladi 100%. 33 ta bo'ladi, 32 ta. Hammasi kichkinasidan yoshi. Hammasi 2003-yil. Hammasi kichkina. Hammasi kichkina. Sizdan yosh kichkina? 2 yosh. 2 yosh. 3 yosh, da. Da.
2 yıl, 3 yıl bu seyem ki geçmez. Da, geçmez. Menden katta 97 yıl bolalar var. Başka gruplarda okuyaptı. Biz o şirtada böyle otamız, onlar gelip hiç bugün yok. Daha önce menden o hazır ki gruplardaşlarının 6-7 yaş katta boladılar. Geçmez. Geçmişte de kendi bir galatı, sıfatlı, galatı, narsalar, Ruslar mı bu yanınızda yaşıyor mu? Ruslar hem var, Hıtaylılar asosan köp. Bana şu Ruslarda bir de narsa var. Bilmiyorum, Abşak'a sizin narsanı sildiğiniz mi yok mu? O kat iyi oturadı ki, o demeydi Brontas. Yo, o narsanı ben aytaman. Ciddi kızıl da oltıda bola bola durup biz Ruslar bile. Benim içinde durup ben bir tane son kasından şimdi şikolat oladı da. Mas inam ye demeydi bir biriga. Nu menga juda boshqacha ta'sir qildi. Juda. Men rosa o'ylanib yurdim bu narsaga. Endi agar so'rasangiz, so'rash kerak ulardan. So'rasangiz, nimaga sen shunday demaysan dedi? Ha. Nimaga sen shuni aytmaysan? To'g'ri. Islom yigitlarga so'ramaysan. Va biz va atvet, to'g'ri sizga javob beradiki shunda yegin kelsa san so'ra. To'g'ri, agar o'zing yegin kelgan bo'lsa, o'zing so'ra. Manda shunday holat bo'lganda menda o'shaga. Ben her gün okat kılama okat okuyacağım, böyle oturayımız. Bir gün kahvasasını yapıyorsam, yürüyüş diyancı oldu. Где моя сосиска? Где моя сосиска? Где моя сосиска? Сосиска, сосиска. Bana bakır çakır kılın. Ben de hemen, ben sen de dedin de flipsen. Ben de dedi ki, ben her gün okat yiyeceğim sen, ben sana sonra bileyim. Sonra da mne tozu, ya tozu kuşt kaçıyor. Daha hiç bir şey değil. Uzu sonra. Ben iki kahvasana olur. Suramaya kokuyor. Tipi hakkım diyeyim ben kokuyor. Вот, поэтому, вакай, интересный момент тоже брали. Но оно инде, блин, обсуждать хорошо было, да? Біз сразу ачыр жахылга нимага тортамыз? Конфликтке тортамыз. А бүлү гаплашып отурасыз. Бүлү яман көргөн адам менен гаплашып отурат. Ай тарафын манга нима кылат? Жокат. Яна бити вазият. Келдик, кызлар келди да, биринчи күнү. Балдар менен шунчаки Ağzaki soru şey yaptı da. Oh dedim Rus kızlarına anca odoblu bulayken de dedim içimde. Bir kapta öttü, bir tanesi falan kucaklaşık bir şey yaptı. Benim beni galat duyuldu. Tam dedim, karın doğuşu dedim, yol sınıf doğuşu dedim. Yakşınıma gibi yapın da. Kegin yana ciddi vaziyat oldu da. Kanakadır bir tadbir buladığım oldu, bir işte bola kaldık. Üçte oğlu bola, ikide kız bola. Tadbirde geçip ay, tok kızlarda tükettik. Starsamız ketamın dedi de. Ben okurda durup ben. Bitti kucaklaş, hayırlaş bile, beni hem kucaklap koydu. Ben ayağlarım kaldıra yaptı da beni. Yo dedim, bu neydi dedim. Endi u de. Ha, dur, yo, boshqacha ta'sir qildi. Endi drujeskiy. Da, ular aliga qandaydir yomon ma'noda emas, prosta nu o'ziga yaqin olyapti uje. Men xursand bo'lganim shu. Bu bitta narsani aytaman, shu bu bola xudo xolosa mana shu Moskvada o'qishni tugatadi. I agar ruschani yaxshi o'rgansa, ruschani yaxshi o'rganib, kompyuterlarni yaxshi o'rgansa, xudo xolosa 2-kursdan uje komandamizga İş taklif kılıp olamız yanımızda. Çünkü biz günde bütün bolla kirak. İyi ama hamalarına talep olardım şu Abdurrahimcan de şu bolla kıskıngan narsalarını kıskılıp korkan narsasını o sonlukça hal kıldı. Bilmegan narsasını kurup bildi. Düşünmegan narsasını düşün yaptı. İşte uzgarış maksimal tiz kin katta ot biram zor bulabdi. Ahırda tako vapros. Agar aytaylik siz tam 18-19-20 yoshli bolalar ko'rgan bo'lsa-da, O'zbekistonda, Rossiyada tam qayta turishlayotgan bolalar. Ushalarga ikki ovoz qanday maslahat bergan bo'lardingiz? O'qishga kirish kerakmi? Kirganda qanaqa o'qishga kirish kerak? Ochli zavodmi yoki nima? Qaysi yo'nalishlarga? Yo'nalish mayli, hamma o'z tanlaydi. O'qishga kirish kerakmi yoki yo'qmi? Da, agar men aytaman hozir, masalan, o'qishga kirish kerak deyman, lekin odam agar o'zi kelib, agar stroykada ishlab, qiynalib, sovuqda -25 gradus sovuqda ishlasa, keyin afsuslanar. Men afsuslanaman nimaga keliboq birinchi yil topshirmaganimga. Nu hozir 2-kurs bo'lgan bo'lardi.
Vaqtim o'tdi qancha bo'lsa ham, lekin hali ham kechmasdi. O'zbekistonda agar kimdir o'qishga kira olmagan, yorasiga kelib o'qishga niyat qilayotgan bo'lsa, men aytamanki, hech ham o'ylanadigan emas. Hech qanaqa bir nima deydi, borsam qayerda turaman, kim menga yordam beradi? Shunday biletni olish kerakda ketish kerak. Qolgani o'zi bo'laverar ekan. O'zi Alloh yo'l ko'rsatar ekan, shunday daha musafir deyge adam için de duası icabı deydi. Sonrası bir yerlerken. Bu paplanı haması. Misal için Rus dilini örgənməsdən durup okuyman dese bu hata narsa. Bu anı qeyplab getirmeydi o adam. Daha cici hareket kılış gerek Rusçanı. Hiç olmasa düşünmədikən bulmasız imkaniyyat kəməyə pitədi onda. Keliş gerek daha Rusça okuş kerak Rusçanı, şunun içi de topşırış kerak. Eğer o iş nereye topşırıştı, menge maslahat verişti, özgürlük buladı deyip. Men uju sezdim, men uju Rusça fikirle yapma. Tadı Ruslar gelip gapiradi, ketkenden keyin oylanıp kolama, kaysı tilde gapirdi deyip. Put gelip Uzbekçe gapirip ketkendi. Uju gapiradi, tercüme kılıp oturmayayım. O'ylanmasdan kelish kerak. Murojaat qilish kerak. Bu yog'ini o'zlari tortib ketadi. Mavlaman. Undan keyin byudjetga yoki ochna kirib o'qimoqchi bo'lgan oramizda bolalar ko'payadi, sababi hayotda realni o'zgarish to'liq mo'jizani realni o'zgarish to'liq через ilm, bilim, ta'lim orqali. Boshqa yo'li yo'q. Bir narsani o'rganib, o'qib, eshitib, tanib, ko'rib, shu bilan qo'shilib вот так boshqa o'zgarish yo'q. И o'zgarishi birinchisi mana sizlarga premier Abdurahimjon bu ukamiz faqat 1 oy o'qidi. 5 yil o'qsa qanday bo'ladi? В общем, ko'ringlar, fikrlaringizni kommentariyada qoldiringlar. Like bossanglar, like bossanglar, yoqmasanglar, bunaqasini bossanglar. Hammalaringga rahmat. Videoni oxiriga ko'rganlaringiz uchun rahmat. Всем пока.